Bunaqada misol men ochig'ini aytsam, birorta qo'shnimni nasha ekkanini ko'rsam, men o'zim kirib aytolmayman-ku, to'g'rimi? Yoqalashib ketib qolamiz. O'sha nashasini o'rniga o'zini ekib qo'yishim mumkin. Shuning uchun to'xta deyman, shunday uchastkoyni o'zim olib kelaman. Aytib qo'yib bekin yurmayman. Qo'shni deyman. Uchastkoy bilan keladi, ya'ni nashangizni olgani deyman. Ishoning deyman, mayli urug' avlodi bilan men bilan ko'rishmay qo'ysin. Ki seskansin. Sabab shahar bedorozi emas, mahalla bedorozi emas. Kim kelsa sug'orib ketaveradigan, ekib ketaveradigan joy emas. Bitta odam nito yuribdimi, o'zi yomon niyatli odam nito yuradi, shubhali yuradi bilsangiz. G'alati yuradi. Paxotkalar ajoyib bo'ladi, ko'zning qorachiqlari boshqacha bo'ladi. Shuning uchun odamni jicha psixologiyasi ham bo'lish kerak, farosati ham bo'lish kerak. Shunday bor to'rttamiz uka yo aka nima xizmat, bitta nimaga nafas olyapsiz bitta? Nima xizmat? Bitta hokimiyat yo'q, prokuratura yo'q, sud yo'q, reanimatsiya yo'q. Siz nima qilasiz kechib bitta 11 dan? To'rttamiz so'raylikda, to'xta deydi, bu mahallaga kirib bo'lmaydi deydi. Men urib qoqib qo'ying demoqchi emasman.